Assalomu alaykum, Baraka Uz kanalining aziz obunachilari, bizni kuzatib borgan aka opa singillar. Mana bahorni o'rtasiga ham kelib qolay dedik, kamerlar boshladik. Mana qoramuramizni chiqardik bugun. Mana bugundan boshladik. Telegramda, Instagramda kanallarimiz bor. Baraka Uz degan. Kirsalar hali rasmlari, devorga yopishtirilgan rasmlari shunaqalari bor. Videoda oxirida ham rasmlar qo'yib qo'yishga harakat qilamiz. Obunachilar, mana mana pechat olish jarayoni bo'lyapti. Ko'rishingiz mumkin. Videoda hatto kamchilik bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Mana hozir chiqdi. Pechat olish jarayoni. Surgani bu yerda Abdulaziz akamizni ham kanali bor, Baraka Savdo degan. O'tib obuna bo'lib qo'yishni so'raymiz. Ko'rishamiz. Mana shu chiqdi, mana buni ichidan. Tomirlarni qaranglar, nima deyapti bu? Mana bu yoqda oq muramiz ham bor. Nomerlar qo'yib qo'yamiz, aloqaga chiqaverasizlar. Telegram kanallarimizda devorga yopishtirilgan to'liq rasmlar bor. Videoda oxirida qo'yib qo'yishga harakat qilamiz. Ko'rishingiz mumkin. Zakaz qabul qilaveramiz. Manzilimiz Asaka, Andijon Asaka. Fabrikani pastida, Yevrometan degan joyda ro'parasida. Kelib ko'rishingiz mumkin. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. E'tiborlar uchun rahmat. Obuna bo'lishni unutmang.